Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, rahmatullohi barakat. 18 ming olamni yaratgan Alloh taologa hamdu sanolar bo'lsin. Janobimiz payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi vasallamga salomlar, salovatlar bo'lsin. Xudo xohlasa, bugun ko'rib turganingizdek, arqa kadrda Abdal buva masjidiga keldik. 15 noyabr sanasi bugun. Og'amiz har kun boshida xizmatda. O'tgan kuni geshdan boradilar. Ayting bir ikki og'iz ma'lumot yurtdoshlarga. Молодец, qo'ldan kelgancha hozirmi ko'pmi shuda xizmatda yuribmiz. Rahmat. Ava, o'zim. Hozir ham videoni yaqqandan keldi, onda turibdi ekan. Yo'q, hozir bir ish bilan ketyapti. Javob so'radim bu narsadan. Ketyapti. Haji bobomdan, ha? Ava. Asa, Haji bobom hozir bir. girasizmi hozir mening bilan ichari? Ha, yo'q, men hozir kiroq ish bilan ketyapman. Bo'ladi. Asa, yo'lingiz bo'lsin, omon bo'ling. Hurmatli yurtdoshlar, o'zgarish zo'r deydi. Hozir bu yandan eshitdim, hali o'zim girib ko'rmadim. Birgalikda girib ko'ramiz. Asa, videolarimiz boshlandi. Yaxshi, rahmat sizga ham, sog' الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح. Assalomu alaykum. Omon sog'lik chakkamiz. O'zgarishlar yaxshi deydi. Hurmatli Muhiddin Yaxshining obunachilari, hurmatli yurtdoshlar, yana bugun yana Muhiddin Yaxshini bizning masjidda tashrif buyurib, aytilgan ishlarni bir qator ko'rsatamiz deb keldilar. Ishlar shu yaxshi, o'zgarishlar boyna gumbazi birinchi narsa fundamenti deymizmi endi, shu bitta hisob. Birinchi narsa bu baklandi endi. Bu yerda ham o'zgarish bor deydi. Buni hozir kelib ko'rsatamiz endi. Qisdan turing, man bir molla bog'ga ketib qolmay, bir duosini olib qolay. Armon ishlar bilan. Sog' salomat, salomatsiz. Shukur. Xizmatlar bilan charchamang. Rahmat. Asa, yurtdoshlar bilan salomlashib, o'zgarishlari, kamchiliklari o'zingiz bemalol ayting yurtdoshlarga. Assalomu alaykum, aziz muhtaram yurtdoshlar. Mana aynan Bog'ot tumanidagi Abdul bobo jome masjidimizning qurilish ishlarini mana shunday davom ettirib turibmiz inshaalloh. Bu hammasi albatta siz do'stlarimiz, birodarlarimiz bilan birgalikda shunchalik bir xayrli, yaxshi ishlarimiz bo'lib turibdi. Bizlarga endi hozirgi kunda mana shu gumbaz ishlarini qilishligimiz uchun albatta yanada shu sizlarning ko'maklaringiz, yordamlaringiz bilan inshaalloh bu ishlarimiz ham bo'lib o'tadi. Xudo xohlasa, hozir video davomida shu gumbazimizning ishlari bo'lib turganlaridan ko'rsatib o'tamiz. Payg'ambarimiz janobi Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytganlaridek, kimki qalban haqiqatdan shu qalbimdan bir masjid qurilishida ishtirok qilsa, masjid qursa, Allohning va'dasi bor, inshaalloh oxirat kunida jannatimda qasri bilan bir uy beradi, joy beradi. Inshaalloh hammamizni sizlardan shunday bir jannatlarda qasrimiz bo'lishligini albatta bizlar ham istaymiz. Shuning uchun hammalaringizni shunday bir hashar ishlarida yordamlashishingizni so'raymiz. Bizlar yana tez kunlarda qishimiz ham kelib qolyapti. Shuning uchun mablag'imiz ham ozgina kamlik narsa bo'lib turibdi. Shunga homiychilik qilasizmi? Yana hozir gumbazimizni qilsak, ustining, ichining ishlari bor shunchalik. Shularga hammangizni bir taklif qilib, shunday xayrli ishga chorlab qolaman. Inshaalloh sizlarning ko'magingiz bilan tez kunlarda shu gumbazimiz ham joyiga qo'yib, bir chiroyli ko'rinishlarga keladi degan bir yaxshi niyatlarda, umidlarda yuribmiz. Alloh taolo hammalarimizga bir husni hidoyatda, iymon e'tiqodda, ofiyatda bo'lishib yurishligimizni Alloh nasib etsin. Inshaalloh bu masjidimiz ham bir chiroyli, eng bir taqvoli masjidlardan bo'lib o'tishligini albatta bu siz yurtdoshlar, sizlar bilan birgalikda inshaalloh erishamiz. Ozgina bilan yana shunchalik ko'rinishlargacha olib keldik. Yana shunday birgalikda harakat qilsak, Yana ozgina qiling, yurtdoshlar. masjidimizni bir chiroyli ko'rinishga olib kelamiz inshaalloh. Ko'pi ketib ozi qoldi, xudo xohlasa endi ozgina qilib yordam beraversa ko'ra tepaga gumbazni qo'yib olamiz, xudo xohlasa. Endi mulla otam o'zi ozgina kamchiliklarni aytib o'tdi. Ozgina mablag' taraflama ozgina kamchilik bor ekan. Shular ham bir yordamlashaversak, xudo xohlasa. Inshaalloh bir eng bir savobli, xayrli ishlardan ham sadaqa joriya deymiz. To qiyomat kunigacha sizlar bizlarga borib turadigan bir eng bir savobli amallardan bo'ladi inshaalloh. Alloh taolo barchalaringizni qilib turgan ihsonlaringizni, bu masjidimizga qilib turgan ko'maklaringizni o'zi siz o'ylagandan ham ziyoda qilib berishligini Alloh o'zi nasib ro'zi aylasin. Şöyle yurtdoshlarimiz bir qisqagina duo qiling. Shuni bilan bo'lsam men aylantirib videolarni ko'rsataman, o'zgarishlarni. Mana qizim, ushla buni. Ushla. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين. Parvardigora, shu masjidimizda xizmat qilib yurgan aka ukalarimizni, birodarlarimizni Allohim ikki dunyo saodatini bergin, Parvardigora. Allohim, o'zing va'da qilganingdek, inshaalloh qiyomat kunida barcha mo'min musulmonlarni, barcha birodarlarimizni shu masjidlarga qilayotgan, qayerda bo'lmasin masjidlarga qilib turgan yaxshiliklarini, xayrli ishlarini Allohim o'zi qiyomat kunida, oxirat kunida jannatda qasrlari bilan siylasin. اللهم صل على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Asa rahmat sizga, mulla ota. Mulla otam ham shu yerda peshin bo'lishina qaramasdan ishi ustida o'zi nazorat etib turibdi. Tashlagan bir so'm pulimiz ham hech qaysi hech yerga noto'g'ri ishlatilmaydi. Hammasi shu yerga to'g'ri yo'nalishda ishlatiladi. Asa rahmat siz ham, sog' bo'lasiz. Ko'rsatlaring hamma nelar. Bo'ldi. Gumbazimizning asosiy karkaslar ham bitib qolyapti gumbazimizning. Ana shulardan bir ko'rib tursalar, Xudo xohlasa ertagacha gumbazning bir ustki qismini tugatib qolarlar inshaalloh. Ustalarimiz shunday ishlab turibdilar. Shunda shu haftada ustini olamizmi uni, xudo xohlasa endi? Yuqoriga qo'yish niyatimiz bor inshaalloh. Shu haftada. Xudo xohlasa. Yana ko'rdingizmi yurtdoshlar o'zgarishlarni? Tez bo'lsa shunchalik yaxshi ham. Albatta bu shu yurtdoshlarimizni Sayin harakati orqali. harakatlari bilan shunday bir yaxshi xalqimiz bor. Shunday ishlarda ko'makdosh bo'lib, bosh bo'lib turibdilar. Alloh taolo hammalarini bir chiroyli tarzda mukofotlasin. Rahmat, salomat bo'ling aka. Assalomu alaykum, Sharof. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Yaxshimisiz? Yana shu kelar ekan, efirni oldina qarab bir ne gap so'zlar, armon ishlar bilan charchamag'aysiz. Masalan, videoga qarab aytavering, ne o'zgarishlar bor, ne yangiliklar, xudo xohlasa. Bu yana qarab kelmang videoga. Qarab turavering. Xudoga shukrina ajoyib asta-asta yaxshi boyatirmiz. Yine tebrik bo'ldi, tebrik bo'ldi. Havo. Programma ham efir etdingiz shu yerda. Indiki masalamiz gumbaz masalasi bo'ldi, yana ko'rganingizdek. Gumbaz ustalarimiz hamma barimiz gumbazga berib turibdi. Hali yurtdoshlarga gumbazni ko'rsatmadim, uni addini o'zini ko'rsataman hozir deb. Xudo xohlasa endi butun eng asosiy quvonarlisini og'izbirchilik. Og'izbirchilik shuni. Xudoga shukur, xalqimiz, mahallamizning, elatimiz, yurtimiz bolalari kim bo'lsa begonadan bo'lsa kelib qarashib turibdi. Hech narsaga o'zingiz ham boshimdan oxirigacha yurishni ko'rib turibsiz. Bir narsaga ustalarimiz bermadik, ko'rdingizmi? Bir ish teplokolchiga ilojimiz yo'q, bundan tezlik bilan ta'minlab shuni ozgina berdik. Ozgina. Ko'p emas. Uchta beradi. Xudoga shukur, xalqimizga katta rahmat. Endi bu yondan qolaversa, yana shu og'izbirchilikda salgina kam-kumisimiz ozgina yetishmovchiligimiz bor. Uni ham amallaymiz. Xalq yordam berib turibdi, Xudo xohlasa Xudoyimiz yetiradi. Chunki bu yerda berganda. Bizlar uchun, siz uchun, men uchun bermaydi. Har kim o'zi uchun. O'zi uchun beradi. Avval o'zi uchun beradi. Buning uchun Xudo xohlasa sho'rlab keldik, bu ham ajoyib bo'ladi, Xudo xohlasa. Niyatimiz yangi yilgacha ichiga kirish. O'tgan safar 26 yil qalar deb turadingiz, yo'q, rahmat, men bu gapingizni eshitib yana quvondim. Xudo xohlasa kiramiz. Jonli harakat qilsa, Xudo xohlasa yangi yil. Az gördüğünüz gibi художник larimiz Yurtdoshlar bee'tibor bo'lmay shunday ozgina qiling, bir oy vaqt qoldi, uni bilan 1,5 oy qoldi. Uzog'i bilan Xudo xohlasa yangi yilga kiramiz deb mana Sho'rabon o'zi ham jadala minib turibdi. Xudo xohlasa kiramiz. Jonli harakat qilib, asosiysi og'izbirchilik bilan ishimiz to'xtamay tursa, yine oila ishlarimiz tayyor, xabarimiz bor. Bize hep keling desak hep kelib bildiradi. Asosiy shu yer qurishini qarab turibmiz. Shu yaxshilab qurgandan keyin ayni ishlar ham kelib qo'yadi. Shu quyilgan betonlar yurtdoshlar sal izg'arroq shu yerga nami qassin deb ayna ishlar to'xtatib turibmiz, lekin ayna ishlar tayyor turibdi. Ayna ishidan problema yo'q, Xudo xohlasa. Döşövlər ham xabarimiz bor, ham tayyor. Ama döşe bilan bir inson bo'ynini olibdi, rahmat bu akamiz ham. Alloh rozi bo'lsin. Yine Sho'ra bobomiz o'zi ham ko'rib turganingizdek mo'lla bobomiz ham soat bir 4-5 bo'lishiga qaramasdan ishi ustida shu yerda turibdi o'zlari bosh olib. Men kelsam bor bular hamisha. Xudo xohlasa shu asosiy niyatimiz katta o'g'limiz hozir gumbaza berib turibmiz, ko'rib turibsiz. Hammasi shu tezlik bilan 10 kun, 15 kun bo'lamiz deb turibmiz endi. Xudo xohlasa shu gumbazdan beklasak, joylab qo'ysak, ya Boboy Qo'yjon художник imiz bor, ichini fasad ishlarini qiladigan odam. Ondan narsalarni borib keldik, hammasini buyurib keldik dedik. Boshqa yo'lamay ishlab turibdi. U endi nima? Ehsonmi? Avval o'zi mahallamizni ustasi o'zi. Rahmat. Yonida she'rlari bilan birga aytdim-ku, Bir odam bo'ynini olib turibdi. Ish tepib ozgina xarajat. Bu ham uchdan bir, u becharam qo'ldan kelgan yordam. Yo'q, baribir rozi bo'lib ketdi, duosini olib qoldik, videolarni, o'tgan videolarni ko'rsangizlar. Boshqa hammasi xalq ko'magida bo'lib turibdi, Xudoga shukur. Dum ajoyib. Bu yerda to'lam ish zo'r. Men o'zim ko'rib quvonib yuribman. Yaxshi. Xudo Shunda xohlasa. nima deymiz yurtdoshlar? Aytadigan gapingiz bo'lsa ayting, bo'lmasa men aylantirib, Xudo xohlasa bir Mening aytadigan gapim shu, hammaga katta rahmat. Chunki mana qarang, 4 oy bo'lmadi bizga. 4 oy bo'lmadi, 3 oy bo'ldi. 3 oy bo'ldi yana. Hamma qo'limdan kelgancha yordam berdi. Imkoniyati borlar yana ozgina qarashaversa, siralar ham qiynalmay urinib chiqishdan izlayapmiz-da, Xudo xohlasa. Yangi yilgacha ishga chiqish niyatimiz bor. Tushiramiz, Xudo xohlasa, jonli harakat qilib tursak, shu yigitlarimizni, ustalarimizni Xudoyim Buni tursa, gazni to'qgan bo'yicha ruxsat olindimi? Hamma narsasidan ruxsati bor. Mana Sho'ra o'zimni eshitib turibsizlar, hamma vajida ruxsat olingan. Shu yerga qatorxona quramiz deydi, tashqariga chiqib kerak. Keyin to'g'ri gazini taqib, to'qini taqib, inshaalloh tayyor o'qishadi. Xudo xohlasa. Asad, siz ham rahmat, sog' bo'laysiz. Siz bilan barakasini bersin. Siz bilan Jabbor Boboxo'jing asosan haqiqatdan minnatdorchiligimizni bildiramiz. Chunki qarshi yoritib qo'yatırsizlar, xalq befarq bo'lmay, Xalq- eng katta yordamimiz deb turibdi bizlarga. Buning uchun biz sizlardan minnatdorchilik bildiramiz. Rahmat, sog' bo'laysiz. Jabbor aka, Rahmat, omon bo'ling. Hay ustalar, qarmanglar, assalomu alaykum. Yana yurtdoshlar ko'rdingizlarmi gumbazni? Mendan qaysin xafa bo'lding, bayana kelmading debsizlar. Ha? Yo'q, men axir bir yandan o'zgarishlari Molla bog'dan bir ruxsatini olib bo'lsam ko'rsataman axir. Yana yurtdoshlar ko'rdingizlarmi? Gumbazni. Shunday bo'lib chatiladi. Men bu ko'rsatib bering, bo'lsam ma'lumot berasiz. Yo'ldosh aka. Ichini o'tsa bo'ladimi buni? Bismillahirrahmanirrahim. Ko'rdingizmi buni shunday bo'lib sal tortib ko'rsataymi buni. Shunday yeyib chatilib chiqadi bir qator yurtdoshlar. Ish qizg'in 2 edi. Svarga ishlatib Usta Arman, assalomu alaykum. Chaqqanmisiz? Motor aylantirish jarayoni bo'lib turibdi endi. Yo'ldoshlar kelavering, ichida turib gap bering, baribir esdalik bo'lib qoladi. Keling. Ya o'zgarishlar ayting, ne gapsiz? Yine gümbezi yasap başladılar yine. Ne koyuldu gümbeze yine. Buni eng qiziqli yerini ayting. O'sha haftada yuqori olib bilanlar buni bilmaymilar. Yok erteng bir haftadan keyin ham ko'rsalar yuqori olinmasa getirdilar ama. Shunda shu haftada Bir haftada alıp olmaydı. kelatirgan haftada qo'ysa bo'ladi axir oldimizdagi. Bo'lmaymi hali? Yok. Bu koyulmaydı bu. Bu düzeltip bonladı. Hele bu falan yine. Ne demek sirke tutuladı Hava. bir yere. Hele buna sirke tutkandan keyin sor var mı, piyana mı, bir vez vuruladı mı? Hava. Çünkü erteng yine bu demir kaplangandan keyin issi bilan soğuk aralaşadı da yine bu hava girip bir yandan soğuk ne fayda oladı? Nemlik. Kondensat. Nasıl yine pese akadı bu. Ya, yağmur öttü, ne öttü diye şu gap şu. Şu meselelerin tekrarlanması için de bize görebiliriz. Ve de işte gördük şu işler kılınmagan. Şimdi şunu bize şu işler hep kılacakmız. Şunun için bu sel çözüladı bu. Bu işler. Çözülse şimdi kısa koyadan iş olmaz ki bu. Materiali yetemez endi buni. Buna kalırsa hazır şey bununki yeterdi. Lakin Hamma ish. silindirki yetmedi. Silindr. Silindir yine özgeriş gizlildi. Sen ben trak etmesek bir yerden görünmeydi karak olacak okşuydu. 1 metre götüremiz. Götərilən oldu. Shundan endi shvellarni olish kerak, bundan olish kerak. Pastginaga, ikkisini o'rtasini. Golni göremiz. Men oqshom vodag'ini ko'rsam, ular karach veramiz dedi-da, 1 metrdan karach veramiz dedi. Unda desam bo'ladimi? Ya, güzel olmaydı. Ular pishgan karach veradigan bo'ldi-da, aryanqi masjidda. Lekin ularning tening narsa dim qalin edi. Şivillere akıllı. Hava shvelleri buklatib keldi. Hava. Şivillerden bükleniyor. Shuni ustuna 1 metrdan ziyodroq karach o'rilib bo'lsa, gumbazi lekin kichkinaroq bo'ladi ekan uni. Şimdi ola ki 6 metre, bundan 2 metre kiçik ola ki. Ba'zi necha metr bu? 8 metrmi? 8 metre bu. 10 metre bu. 10 metr, ey. 10 metre. Aylanasi 10 metr axı buni. Ey. Ya bu aylanası 10 metr. 31 bu 40 santimetre bu. Shu 10 metr. dungalakini o'zi. Ey. 31 32 metreden bir saplan şimdi 32 Ava. metre. Ya bu neçe tane oldu bu? 50. 40 oldu. Yine. 50'ge azına yetmedi. Az Yine yurttaşlar şu yüzden 49 tane qo'yilibdi. Bazı bunu koyup tuttular falan. Ava. Bundan üstüne çıkınca koyardılar bunu. Aslında içinden hem koyardılar yani. Aylantirib, ha. Aynen, içinden. Shu materiallar yetami hozir? Bundan boladı. Buna yeter. Yetadi. Allah Allah. Hali shundan buni 10 kun, 15 kunlik ishi bor shunda. 15 gün değil mi lan? Yani şundan bu apşıp ket koymadı bunu. Yani üstüne azı koyladın bunu. Bunu bana diyemez mi? Ava. Bir yandan azıcık bir yandan koyup. Svetnoy nerede koyladı? Ustuna buni oyam yasalamiki? Havayı zakas verdi de ama. 5 metre 20 santimetre boladı ayı. Oying balandligi, ha? Kattaligi ham shunday bo'ladi unda. Navoda yasaladi endi u. Bu laftın dinine bir açık çıktı. Demirde yasalar eken. Zanglamaydi uni. ey. Sarı ve iki aylanası oladı. Ondan keyin asıl çıkan da üstünde ayı boladı. Ana shu vajda to'g'risida man ozgina ma'lumot bering. Men ham uyda qiziqamanda u qatyonlar ustuna bunday ham uzattirib qo'yibman. Ko'p odam yadin pichingachcha qoladi-da, u bu musulmonlarning ramzimi oy, ey? Mani tushunishim bo'yicha shunday. Şu, olmasa bunu buna koyla. Men o'zi uyim ham qo'yib qo'yibman-da uni. Men o'zi shu Şu bizim ne İstanbul'da var mesela o mesela. ana ko'rdingiz ham yurtdoshlar bor vajaga yine. Bunu koyup bulamağı beri Shuni ayting. üstüne. Men uyda qatyon ustuna keyin eshikda, balkonda qo'yib qo'yibman chiroylatib. Atanasa, Atın bu yine beni alıp koyladı. Yine bu teyindeki ne kaladı ikisi. Asıl bu yine bu nerse yine. Yine. Nişvet koyup çıkıladı yine. Konukta düzeltip durgan bak yine. Ava. Bunu götürüp ikisi arası açılardan koyup çıkıp Ayşe T'deki bütkenden keyin yukarıya çıkardı bu. Asıl bu çıkardı. Bu bir anda yine duradı bu. Köpak. Buni qo'ygandan keyin xudo xohlasa Bunun içi. masjidda bir fayz ham kirib qoladi xudo xohlasa buni qo'ygandan keyin dim buyuk bo'libdi lekin bu. Hep buladı. Hele bu yine bu nesi bu? Bana Şekli hele bu. Başka sort görüntü. Hele bunu devrek değişini uğrap ya benlerden koyup. Tashqarisidan светной nerdan chiqqandan keyin tunikadan Nim zo'r bo'lib qoladi. boshqacha bo'ladi u. Молодец lekin. Ustalar yetarli hozir bu yerda. Xudo xohlasa endi bor hozir ichkaridan namozga kirib ketdilar uchisi. Yaxshi, bolalar yaxshi xizmat etib turibdi endi. Молодец. Ana vajlara котёл potyollara kerosingiz, sementingiz yetarli axir. Sement yetarlidan shu ikki котёл kerak. Ham aytganim, oldin ham aytdim-ku. 12-14 million atrofida ekan har bir котёл. Yurtdoshlar ozgina yordam berib shu yerga ikki dona котёл ham kerak deb turibdi yine. Ama endi Hacı bu. Bor o'zimizda sementi bu chagasi bularni aytsak bo'lmaydi axir. Bu maydonga ketadi. Endi kerosinimiz bor. O'zimiz beramiz. Mana shu котёл da bir ozgina ko'mak bo'lsa, bir ehsonchilar yordam etib bersa, Xudo xohlasa Ana hammasi yaxshi bo'ladi. Котёл sotadigan yurtdoshlarimiz ustalar bor-ku. Unga tayyor котёл olish kerakmi yo nima? Ama bu заводской котёл lar. Заводской котёл bo'ladi ekan ana. Yurtdoshlar. Pinxona kelib berkitsangizlar ham bo'laveradi, videosiz olib qolaveradilar. Kim agar shu ish bilan shug'ullanib yurgan bo'lsa yurtdoshlar. Yani bu asosiy nelerim bitib bo'ldi anam. Tambur nesi buradan suv tuttu axir. Ama ish o'rnina suv bo'ldi yine yurtdoshlar ko'rib turganingizdek. Hammasi bitdi. Ava, Bular ham, aryanlar ham hammasi bitdi. Xudo xohlasa молодец. Shu котёл qurilib ichida bo'lsa, ila bu narsaga qarab turibmiz da. Mana ko'plik bor bitdi ko'rsatdingiz. Ava. Aynı işlerle nasıl kuramiz? Hozir chunki shamollab havo yaxshi ochib qo'yibmiz shuning uchun. Qo'ymang. Ana u tezroq qurishi uchun. Esa Ichkarida ichkarida o'zlari şey aytmang endi. Uni Vanni Karim ham aytadi. Siz hozir shu shu ishlar qandan bo'ldi? Shu videoni ko'rib o'tirgan, uyinda kelolmayin, yordamim bor, ehsonim bor deb o'tirganlarga bir duo qiling. Bo'lsa Vondagi o'zgarishlarni отдельно ko'rsatamiz. Shu Allohning bayti uchun shu Şöyle bir hisse qo'shaman deb o'tirganlarning Allohim hamisha qo'llab-quvvatlasin. Yine musofirda yurgan yigitlarimiz, qizlarimiz bor. Qo'ldan kelgancha shu 5 so'm, 10 so'm, 100 so'mni ehson qilib turibdilar. Ilohim shularni topishini, umrini Allohim baraka bersin. Sog' salomat yulib o'ynab, to'lib toshib oilalar bag'rina kelsinlar. Allohim va'dasi bor, ehson qilgani jannatdan qasr beraman degan. Ilohim hammamizni shunday darajalarga yetkazsin. Amin. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Amin. Allohu akbar. Asa rahmat, siz ham sog' bo'lg'aysiz. Ba'zi kayışlar şunu koysan yapışıp baradı. Bo'lmasa bormaydi. Ne şu? Ozgina kerak. Hem beni şuraya yeter adam, hem beni. Yine yurtdoshlar bu bukadigan emas shunda bang. Apparat. Молодец lekin. Bu заводской mi yo самодельный uzatilganmi? O'zim yasadim. Ha, o'zingiz yasaganingiz молодец lekin. Ko'ringlar yurtdoshlar, armaturni bukish jarayonini ham ko'rsatib o'tamiz endi. Bu salginakina buklab beradi. Endi bunga ko'rinib turgan gumbazingizga yopishib borishi uchun. Yurtdoshlar. Ko'rdingizmi? 15 noyabr sanasi 16dan 31 daqiqa o'tib turibdi. Assalomu alaykum, Haji bobo. Assalomu alaykum. Omon salomat, sog' salomatgina charchamasdan ishlar bilan. Mana qarab bir yurtdoshlar bilan so'rashib. Assalomu alaykum. Sal barak keling. Yurtdoshlar, hurmatli obunachilar, sog' omonmisizlar? Ayna bizlar ham shu mechitimizni o'tkazamiz deb shu kecha kunduz g'ayrat solib turibmiz butun mahallamiz bilan, butun usta yigitlar bilan birgalikda. Shularga boshqacha bo'lib turibmiz, hamma ishi ustalari o'zi qilib turibdi. Endi bugungi kunda o'zgarishlar aytsak, yine bu vaqtincha qilingan mechitimiz bu. Namozxonlar avval ham aytmadik-ku, keksalar uchun bir bemorlar bor, qo'shni mahallaga borib bilmaydigan namoz uchun. Shular ham shundan qo'ldan kelgancha sharoit yaratib berib turdik. Yine bu sizlarni patologini ishlatamiz deb o'ylab turdik. Bugun ko'pchilik shu qarorga keldik. Натяжной потолок etamiz buni. Shunda ham isini tutturadi, xarajatimiz kamayadi. Bo'lmasa buni стекловат, folga, bularni qo'yish kerak. Shuning uchun натяжной tortsa bir tejamli ish qilgan bo'lamiz deb shu qarorga keldik. Ertang ya keladi ular, ya bir kun kelib натяжной etib beradilar. Juma namozini Xudo xohlasa chiroyli qilib, bu yerlara ana ukamiz краска olib keldi hozir. Bir ulan bir yaxshi краска ekan, Toshkentdan olib keldi. Краска sini ham surtsak, xalqimiz Mana hozir endi bu yurtdoshlar, bu vaqtinchalik namozxona bu, yana bu yangi masjidimiz bitguncha shu yerga kelib endi bir натяжной потолок qilib beracaklar. Endi u ehsonmi, na u? Bu ehson. Ehson yana ko'rdingizmi, yurtdoshlar, shu. Shu avval sizni kanalingizda ko'rgan, siz ko'rsatib o'tgan ekansiz. E'tibor etib qolibdi-da shu. O'zi yana ko'rib yurtdoshlar. Shu nardan ko'rib. Rahmat shunday e'tibor etadigan yurtdoshlarimizga. Ava geldiler, etib beramiz deb gittilar, o'lchab. Ava, Молодец. Mingdan ming rahmat. Endi ne deysiz, hamma har kimi Xudo ko'ngline solib Ko'nglina soladi o. kelib turibdilar, hozir ham hali to'xtamadilar. Hozir inasi birov keldi, mani ehsonim bor edi deb. Yo'ldosh ekan, u gumbazchilar yanida deb yubordi. Shu ehson olib Ya keldi. ehson ekanmi? Asam e'tibor qilma. Baraka topsinlar. Rahmat. O'shanda gap so'z endi yana unda qarzdorlik masalasi ne ish sizda? Endi qarzdorlik shu konditsionerimizni juma namozi o'qiydiganlar oqshomgi juma namozida 5 million yig'naldi odamlar. Endi yana bu nereden 3 milyon, 8 milyon dedik bu. Ava. Yana 3 milyon. Yine bu juma namozida bular chiqadi, konditsioner hammasi chiqadi. Lekin o'zimizni katta mechitimizni qarzi hali shu o'zgarishsiz turibdi hali. Ne şey, котёл masalasi bo'yicha ozgina ayting yurtdoshlarga. Bir de системный котёл dedi, qimmat ekan, 14 milyondan, 13 milyondan ekan. Har bir donasi. Aa, shundan 3 tane qo'yishimiz kerak. Ben mesela gördüğünüz toplu pollar tashqariga chiqdi. Ertang bularni biza Rainbow kar ekani sinfdoshlari hashara kelajak. Kechdami? Yo'q, gündüz. Mulla bobomizdan qor ekan. Ava. Ana tuni bor-ku sinfdoshlar. Ava. Endi bu yerda shu dom boshlandi. Ana yurtdoshlar, ko'rdingizmi? 78 yilda o'qigan bir 78 yil sinfdoshlar deb qor aka iltimos etib chaqirdi. Ertang bular keladi, котёл xonani fundamentini boshlatamiz ular. Fundament qiladilardan ason boshqa ishlar etadilar. Kechda ishlasangizlar, прямой прям aytib beraman deng. Men telefon etsangiz kelaveraman, ko'rsataman. Haqiqiy Rahmat ish. degandim. Tuni yurtdoshlar hammasi quvonib aytib o'tiribdi. Shundan beri yine sinfdoshlar 3 sinfdoshlar kelmay qaradi. Endi o'zlaricha aytibdilar, ey bizlar ham boramiz sinfdoshlar. O'rganaveradilar asta asta. Buni xalq ko'rmasa, u yashirincha ishlatib bo'lmaydi. Bu xalqqa to'g'ri gapni to'g'ri ko'rsatib chiqarish kerak. Bizlarning birinchi sinfdosh deb chiqarganimiz, bizlardan oldin ham ya, ukalarimiz 68 yil bolalar bir keldi-ku, gece ishladi ular. Aslında ertangi kuni man hayolimga keldi, "Hop, man ham sinfdoshlarimni chaqiring." Ana ko'rdingiz 100% keldi. Hammasi Endi 100%. shular Qorakani sinfdoshlari, Qoraka aytibdi, "Qoraka, bizlar ham boramiz." Ular ertaga qo'ydi endi, ertaga. Endi videoni ko'rib ertangisi meni 78 yil maktabni bitirgan yigitlar keladi. Yo'q, Xudo xohlasa. 78 tug'ilganlar. Ha, tug'ilganlar keladi ekan. 78 yil tug'ilgan yigitlar ishga keladi ekanlar. Ishga keladilar ertang azon. Shuning uchun ko'rsatsang, xalq ko'rsa, asta asta o'rnak olib boraveradi yoshlarda. Buni ko'rsatmay o'tirgandan ma'ni yo'q baribir. Yo'qdim, endi yaxshi bo'lib qoldi. Yaxshi bo'ladi, o'zgaradi baribir. Oldiga qarab intilsangiz, harakat etgan barakat topaveradi. Xudo xohlasa ana shu. Yine bu yerda ko'rib bir yurtdoshimiz shu video orqali ko'rgan, натяжной потолок qilib beraman deb o'zlari telefon qilib, o'zlari kelib keyin haji bobo aytib turibdi. Ava, shuni ko'rib ekanlar, shuni ular потолок. Bizlar nechasi kelgan buni? Ya стекловат qo'yib, folga qo'yib bir ishlasak ekan. O konditsionerimiz bo'lsa ana. Endi yana натяжной yozsak, balkim Yana issiqroq bo'lar, xudo xohlasa. Bu yer vaqtinchalik, lekin yurtdoshlar, yana ko'pchilik noto'g'ri fikrga bormang. Bu vaqtincha. Yana bu masjidimiz ishga tushib ketgandan keyin bu yerlar. Ham yerga klip qaytadan rekonstruksiya bo'lib Bu bu yerda yerlar ajoyib bo'ladi. Proyektimizda ko'rsatilgan qurilish hali dum ko'p bo'ladi. Dum ko'p bo'ladi. Bu yerda yo'laklar bo'ladi, yo'lak. Parkovka bo'ladi mashinalar turishi uchun oldimizda. Xudo Yana bir xohlasa. masjidimiz endi yangilar Shorabomiz va'da berib turibdi, yangilar qarab ishga tushiramiz deb. Xudo xohlasa. Nasib etsa hammamiz ham birgalikda shu yerda namoz o'qish nasib etsin. Asa bir chiroyli deb duo qiling. Mana videoga qarab duo qiling. Shu uyinda beri kelolmayotganlari, o'tirib videoni ko'rib o'tirganlari, musofirda yurganlar hammasi qolmasin hech kim. Yaxshi. Ayting. Iloya amin. Elhamdülillah, elhamdülillah Rabbil alemin. Avvalambor yurtimiz tinch olsun, osmonimiz muzaffar olsun, O'zbekistonimizga ko'z tegmasin, mana shu tinchligimiz abadiy bo'lsin. Yine shuning xayrli ishlari qilishda hukumatimiz ruxsat berib turibdi. Xudoyim shu rahbarlarimiz ham joni sog' bo'lsin, umri uzoq bo'lsin. Endi şöyle ihson qilganlar, ko'mak qilganlar, yordam qilganlar ham Alloh rozi bo'lib, o topishlarini, kasbkorini Alloh barakat versin. Yine şöyle uzoq nerede musofirda turib, o'zlarini hissasini qo'shdilar, ko'p musofirda yurgan ukalarimiz. Bulardan ham Alloh rozi bo'lsin. Mingdan ming rahmat. Yana shu o'zlari bemor bo'lib, birov orqali ihson jo'natgan odamlar bor. Bulardan ham Alloh rozi bo'lsin, ihsonlari qabul bo'lsin. Shu mana akam, opam kasal bemor deb ihson beraverdilar. Xudoyim Alloh taolo sizlarga shifo bersin. Xudoyim sizlar bir tuzalib kasal bemorlar shu kelib mechitimizni ko'rib xursand bo'lgaysizlar. Shu yerda kim na maqsadda yurgan bo'lsa, Alloh taolo hammani murod maqsadini yetkazsin. Uka, sizni ham ishlaringizga omad tilaymiz. Xudoyim obunachilarimiz ko'paygay. Hamma vaqt shu yaxshi ishlarni qilishda Alloh taolo sizga kuch quvvat bersin, charchamang. Shu ishingizga omad tilaymiz. Hammaga mingdan ming rahmat deb. Amin. Allohu akbar. Ko'rib qolarasizlar yurtdoshlar o'zgarishlarni. Asa rahmat Haji buva siz ham. Ama avval ham aytmadim bir kitob yoziladi deb. Man shu kitobda hammasini ro'y rost, ne voqea bo'lsa ro'y rost yozaman. Yozdiraman. Endi shu ehsonchilarni familiyama-familiya ismlari agar 1000 ta odam kelgan bo'lsa, 1000 odam nomi yoziladi. Kitobni. Chunki aqtiq cho'g'liqlari ertang mani bobom shu yerda qatnashgan ekan. O'qib, ha? Ava, shu o'qib ko'rib, mani bobom shunday ish qilgan ekan. Ava, ehson qildilar, shular yordam qildi deb yoziladi bu kitob. Ko'rdingiz ham yurtdoshlar, bu yerda tashlagan pullaringiz ulli daftarga yoziqli turibdi. Shu Haji buvamning qo'lida emas. Bir so'm pul bir yere ketib turgani yo'q. Hamma pul o'zi o'rnida ishlatilib turibdi. Shu men ham qo'shchaqimizlar ish qilib, shundan keyin kitobingizda har safar aytasiz. Aytdim-ku, shu kitobda yine siz ham axir necha odamga sababchi bo'ldingiz. Necha odam sizni ko'rib bizlarga pul tashladi, rahmat. U musofirda yurganlar sizni videongizni ko'rib tashladi. Buning uchun ham rahmat. Baribir aytiladi shu. Oddiygina bir g'isht uyingdan olib kelgan odam ham yoziladi kitobga. Esimizdan chiqib ketmagay Xudoyim. Shu yoziladi. Shu mahallada necha xo'jalik bor. Kim qatnashdi? Man hammasini ro'y-rost yozaman. Mandan xafa bo'lsalar ham Endi men sizdan bir narsa so'rayapman-da. Oqshom ona masjidga borsam, ko'pchilik yurtdoshlarimiz qo'nimgasidan xo'ram olmabdi, masjiddan bir ehson ham qilmabdilar. Shular ham bir nov deb aytasiz, o'zingizni bir fikringizni bildirib o'ting endi. Yo'q endi. Oryanki masjidda lekin. Ha, u bechora. Bu yerda shunday bo'ldimi endi? Bu yerda shunday voqea bo'ldimi? Yo'q, bizlarda hammasi kelib turibdi, Xudoga. 100% geldimi? 1,5 bordi, man uncha e'tibor etib buni na qilmadik. 1-2% bordi. Shu ana shu yurtdoshlarimiz uchun ham bir qisqacha bir fikr bildirib o'ting. Shu ularni ko'rib dim o'zimiz xafa bo'ldik ham mahallamiz ahlina bo'lgan hurmatimiz yana ortdi ularning ishini ko'rib orqaga chiqma ularni kamsitchak emasman ular ham Alloh kuch quvvat bersin hali sabr qilsalar Xudo xohlasa hammasi bu uyg'onib beram shu bizakini tez kunlarda bitib qolar lekin bizlar shunda aytdik Xudoga ming qatra shukur bizni mahallamiz yaxshi ekan dedik endi u mulla buvalar bu yerdagilar sal xafa bo'lib turibdi. Mayli, Alloh kuch quvvat bersin, bitadi, boshlangan ish bitadi. Bizlar ham qo'rqdik boshından, buraya nechuk bo'lar ekan deb. Yine Yurtdoshlar, hozir endi Bog'ot tumanida 4 dona masjid qurilib turibdi. To'g'ri tushunasizlar, 4 mi 5 masjid. 5 masjid. Endi o'rtasi masofasi uzoqroq, lekin baribir shu borib, shu qo'nimgalaringizdan xabar olib, aytilgan ehsoningiz bo'lsa berib, pulingiz yo'q bo'lsa qo'l ko'magi bilan ko'mak bersangizlar, xohlang bu masjid bo'lsin, xohlang aryanqi masjidlar bo'lsin, aktiv bo'lib turadi. Havolar yaxshi, hozir bir go'ynakda yuribmiz, ko'rib turganingizdek. Xudo xohlasa bu mechit ham bitib qoladi. Ama bitib qoladi, bitadi, lekin daha shu qatnashmaganlar keyin afsusda qoladi-da. Ha, uyalib qoladi. Uyalib qoladi. Qatnashmaganlar, oh, nima uchun mashvara vaqt sovib. Shuning uchun videolar chiqqanda videoga like bosinglar. Bilan bir ne bo'ladi, savob ish. Eksan bir o'lmay, nera berjagini bilmay yurgan yurtdoshlarimizga yetib boradi. Xursand bo'ladilar ko'rib. Yine o'zgarishlarni ko'rib turibsizlar. Xudo xohlasa hafta 10 kun bu yerda gumbaz ham yo'qqa chiqsa, yine bu ayni ishlar ham qurilsa, ko'zga ko'rinib qoladi bu. Aynen eshiklarimiz qurilsa, Ava. ana kotyolimizni yakamiz, tamam bir issiqqina bo'ladi. Ichkarida Ishlayveradilar olsa, молодец. Kimdan ishlatacak bo'lsa, ana usta kelib, mehrabni boshlayman, mehrabni oblastda bir dona qilaman deb turibdi. Birinchi ehrom qilaman shu yerda. Mendan esdalik bo'lsin deb. Bu odam ham bir yaxshi insoni bolasi, otasi bor, oddiy kolxozchi. Shu yerlardan bu odam. Hava o'zimizni mahalladan. Xo'janazar Boboyev degan bu odamlar, bobolar ham bir oddiy odam bo'lgan. Mehrabın oldining nasini o'zini zilmasini olib turibdi-da, tuzilishini. Bu shu patolog ixtiro qilgan yigit shu. Yana shu inson ham bir kommentariyaga kirib rahmat deb yozib qo'yinglar, o'qiydi baribir, ko'radi yurtdoshlar. Yigit u. Yana bu yerda xudo xohlasa ikkinchi bugun ertangisi uchinchisi bo'ladi. Sinfdoshlar guruhi ham yo'lga qo'yilayotir sekin sekin. Avvalgi aytib o'tganimizdek, kimdir o'risda ishlab yurgan bo'lsa, ota onasini qo'mini ko'rjak bo'lsa, yana hoji bovom o'zini olib borib duosini olib beraman, kerak bo'lsa shu yozsangizlar. Ana shunday imkoniyatlar ham yo'lga qo'yilayotir bu yerga. Ertaga xudo xohlasa 78-yil tug'ilgan bolalar kelib qat yo'l joyini o'radi ekanlar. Xudo xohlasa keyingi videolarda ularni ham ko'rsatib o'tamiz. Fundamentini quydiramiz Ava. ertaga kuni. Aslında kamisi işler kılıp durardı. Beton katkandan keyin karuçini ham o'rib bitaveradilar. Ana. Xudo xohlasa azonda yerdan qo'ysak, obeddan keyin karuchini o'ldiramiz. Katyolxonamiz kichikroq bo'ladi. Xudo xohlasa ya yine shu gumbazchilarimiz edi. Yine ko'rib turibsizlar. Yine 6'dan 53 minut o'tdi. Yuribdi hali hoji bovom shu yerda. 16'dan 53, 4'dan 53 minut o'tdi. Soat 8'da kelamiz yo'ldosh bilan. Azonda. Ama 8'de gelemiz. Ta şurada Şam namazını okup gidemiz. Xudayım bir savob olgaymiz da birimiz. Rahmat, siz ham sog' bo'lg'aysiz. Günahlarımız dökülgey. Şöyle mahallemizde bir baş göz olup yuribmiz bu. Молодец, va bosh ko'z ham kerak. Aa, bir Ming ishchiga bir boshchi ne yeri bor. sen onu kıl, sen bunu kıl deymiz başka bize. O'zlarimiz bu suva, bu başka işlere bilmiz. Şunu Yo, shu aytib yurganingiz ham rahmat. Mahallaga ming rahmat, hamma hurmat qiladi. Shu kelib ne ishlatadi biza deb so'raydi, ming rahmat. Alloh rozi bo'lsin. Shunaqib xudo xohlasa sho'ra bobomiz va'da bergan bo'lsa yangiylar deb. Shu yangilar va'da berdilar. Endi mana o'zim 26-yil qiladi deb o'tiradi, bir netib o'tiradim, qisli qilib o'tiradim. Yo'q endi. Bunlar xudo xohlasa ko'rsatasiz. Buni endi qatyonni qo'yib yaxshilab, ichallar ham qiziyib bir qurilsa ham bir chiroyli bo'lib qoladi, oppoq bo'lib yurtdoshlar. Eshiklarni ildiramiz, katyoli yoqamiz. Yine sizlarga hozir bir kattaroq etib ko'rsatib bering. 1000 odam bo'ladi bu yerda, 720 kvadratda adashmasam o'tgan safar videoda aytib edi. Ichini kvadratini hozirgi ustamiz shu mehrabni, yana mehrab molla bovom turadigan joy, sho'ring ko'rinishini o'zini zimmasini olibdi. U yurtdoshimiz kim deb so'rasangizlar, shu patologni qo'ygan insonlar. To'g'rimi? Boboyev Xo'jaynazar degan yigit. Aytdimku, oddiy bir kolxozchi oilasidan chiqqan. Bularda bir tug'ma talat bor. Buni ukasi bor Ozod degan. Shunday odamga qarab shunday rasmini chizadi, portret kraska bilan chizadi, qalamda emas. Bir uni Ozodbek degan ukasi. Va bir ajoyib yigit, yaxshi insonlar. Shu yerda dedi. Shu mehrobi Shu mehrob endi. Yagona qilaman deb turibdi. Bir dona qilib beraman deb turibdi shu obro'si bo'yicha, xudo xohlasa. Bu yerda mehrob degan endi ko'pchilik yurtdoshlarimiz tushunmasligi mumkin. Mulla otamiz safda oldinda turadigan joyi. To'g'ri emasmi axir? Ava, shu mulla turadigan joy. Xudo xohlasa. Nelerni ichki oldi? Shular ham ozgina ma'lumotlar bering. Sveti, kamerasi, hammasi kelib turibmi ular, bormi? O kameralar o'zi nelar Urganchda ishlaydigan ikki yigit mahallamizdan 9 donamidi hozir kamera, 11 Bu yerda 12 dona. 12. 12 dona. 12 dona kamerani o'zlari zimmasına oldi. Kabellerini koyuverdiler. Üçüncü kabeller şu kameranın kabelleri. O'zlari olib keldi. Bu ikki yigit ham sağ olsun, bu yodimizdan chiqdi ekan, baraka topsinlar. Urganchda magazinlari bor bu yigitning mahallamizda. 12 ta kamera, shu siyimlari hammasi montaj bo'ldi. Yine siyimlar suvag'i tagida qo'yib, 3 kamerani siyimlari shu. Ha, yine yurtdoshlar. Kamerani simlari. Başka yine bu simleri mahallenin mantyorları. Lampochkalar endi so'ng olinadi ular, ey? Hammasini o'zlari olib kelib o'rnatadi. Bizlardan bir so'm pul ham so'ramadilar. Ana Doğru gelse çay içtiler, doğru gelmese çaysız gittiler. O'zlari bilan o'zlari gelip çıkıp yine bitirip koydular hammaya. Allah razı olsun bunlardan. Mingdan ming rahmat. Asa siz ham katta rahmat, siz ham sog' bo'lg'aysiz, shu bolalaringizni oqtiqlar rohatini ko'rib yurgansiz. Rahmat sizga. Bilan yurtdoshlar, ishidim qizg'in bo'lib turibdi. Soat 5 bo'ldi. Xudo xohlasa, tez kunda bu gumbazimiz ham bitib qoladi. Shu yerda bir ozgina ehsonda bardavom bo'lib turadi yurtdoshlar. Bu yerga kelsam o'zgarishlarni ko'rib quvonaveraman. Xudoga shukur. Yine bugun ночной потолок chilar kelibdi yurtdoshlarimiz. Ular ham shu videoni ko'rib kelibdi. Rahmat ular ham. Gumbaz ishlari dim tez ketib turibdi, ko'rib turganlaringizdek. Qolaversa, desh tavraklarni ham endi bir уборка etamiz dedi mulla otam, gredel yuritib chiroyli qilib qo'yamiz dedi. Ular ham xudo xohlasa keyingi videolarda ko'rsatib boraman. Hozirchalik, buyunchalik o'zgarishlarimiz shu. E'tiborlar uchun rahmat, yetkazgan vaqtingizda rozi bo'lasizlar.